Bu she'rni albatta mehribon dadajoningizga yuborib qo'ying. Ko'zingizni olib qochmang, jonim otam. Aylanayin yig'layotgan ko'zingizda. Ko'z yoshlari kuz selidek oqayotgan sajdagohim. Rozimisiz qizingizdan? Qizim deya ming bor o'lib, ming tirilib, qayg'u alam qo'nim topgan yuzingizdan ko'z yoshlari kuz selidek oqayotgan sajdagohim. Rozimisiz qizingizdan? Aytmasam-da iymanib bir bor, mehrim qalbda saqlab yuraman. Endi aytay, eshiting ming bor. Dada, sizni yaxshi ko'raman. G'amlar ichra sabri sinmagan, huzur halovat nima bilmagan, bizni, faqat bizni o'ylagan dadajon, men sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukur.